Hammaga salom bolalar, bugun sizlar bilan Aza Life FF bo'ladi. Короче, bolalar, bitta, короче, prank video olamiz hozir, bolalar. Короче, 4 raund emas, 3 raund qo'yib beramiz, chunki biz hozir настройка uncha uchmayapti, shuning uchun 3 raund qo'yib beramiz, bolalar. Prank bo'ladi. Hozir qani uning uchun narsa qilishimiz kerak bular. Ultimatum. Давай, bosing ey, tornado. Qani kim uchar biz bilan ne ko'ramiz. Qani billahi. Hech nima tanlamang, hech narsa tanlamang. Ko'taga haqiqiy, ishoning. Turing mana shu joyda, umuman otishmang. Ay, turing joyingizga billahi. Billahi bola turishimizni qaranglar, turishimizni. Itilib ketadilar. U men birinchi o'ldim. Молодец. Arslon bo'lsa o'zini kuchliman deb o'ylayapti shekilli, bolani qaranglar. Ko'timizga o'tib headshot beryapti-yu bu bola. Pizdes, pizdes kuchayib ketgan ekan-ku bola. Qayerga turaylik? Yo, detskiy, billa, detskiy. Qaranglar bolalar, qaranglar, qaranglar. Ha, qaranglar, o'q billa hozir ko'tga berib headshot beradi. Voy billa, aytdim-ku bu bolani. Aytdim-ku men bu bolani. Ko'tga o'tib headshot beradi dedim-ku bolalar. Voy bolalar, qaranglar. Tornado uchimizga ishonasizmi yo'qmi? Alo. Ishonaman. Chichib qo'yamiz. Voy billa. Chichib qo'yarkanmiz bola, ko'ramiz qani. Qurol tanlanmaydi, короче, bilan ko'tvatchalar qanaqa qurol tanlab qo'yganmiz. Birinchi raundda ham ololmaymiz shekilli. Turishimiz qaranglar, billa pizdes turibmizmi? Oh billa, ko'tga o'tib headshot beryapti-yu bola. Qaranglar, yema, yotishni qaranglar. Oh billa o'zi o'tirib turish boshlaydi bu bola. Давай, o'ldir, короче, bot. Qimirlayapsiz, ey, billa, молодец. Oh billa, endi biz o'yinni boshlashimiz kerak. Qaranglar bolalar, pizdes xo'rlaymiz, ey. Mikrofonni yoqib bo'lmaysizmi? Qaranglar bolalar, pritsellab headshot beraylikmi? Nima? Ishlading? Headshot baby, birinchisi ketdi уже. Ikkinchisini o'qlamiz. Qo'y, headshot baby. Oh billa, mana qaranglar. Oh billa, bolalar, mana qaranglar. Mana shu video 50 ta like yig'sa tornadoni zapalni qo'yib beraman bolalar sizlarga. Давай. Abdushga bitta zo'r zapal bo'ladi bolalar. Ko'rsatsam sizlarga Abdushga 50 ta like qilib bersanglar. Streamda. Yo'q, ana bolalar, boraylikchaniki. Tornado gapirmaydi shekilli bugun erta. Sekin nima qilamiz? Uni o'tirib olib headshot berib ko'rsatmoqchimiz. Birinchisi ketdi уже. Ikkinchisi yo'q bile. Ey bile. Otolmadim meni. Zajim ko'rdim men. Bolalar bular yo'q, 8 ta o'qan bile bekor ketarkanman bile. Tornado mikrofon yo'qmaysizmi? Yurak voy bilan emotsiya qilib ketishni qaranglar bu ko'tvatchani. Bilan o'zi birinchi odam o'ldi. Chat baby, o'q bilan qaranglar, soqollarni ko'rasizlarmi? To'rtinchi raundgacha qo'yish kerak edi. Nima? To'rt raund qo'yib berish kerak edi, rostini. Men qaranglar, yutib tashlaymiz deb botlarni, ey, o'tirjam. Iya, bilan endi o'g'irlab qo'ymaysiz. Bo'ldi bular qanaqadir qurolni olib. Avem. Bola avemda ko'rsaman bu. Ko'tvatchani holini ko'rsaman. On ko'tvatcha ozgina qimirlamay tursa, bilan emotsiyani qilmay. Abduji sizlar bilan masalay bo'ladi qani bu bolani pop qani chiqing uyga jonim. Chiqing uyga jonim. Chiqing uyga jonim, ey. Chiqing uyga jonim, headshot baby. Deb aldaymiz bola sizlarni. Deb tornado otdi bolalar, ko'rdinglarmi, aldaymiz dedi sizlarni. Men aldamaganman. Qani bolalar, ya, ko'rdinglarmi? Kelami chopargan, billa. Tornado kil chopar bilan. Voy bola, ko'rapsizlar bola, o'g'irlaymiz-ku bilan, hey. Уже 5-raundda ham olamiz shekilli bola, qaranglar. Endi shu headshotga qarab bog'liq bo'lish kerak, ey. O'qlarimiz, ey. Qani kutib turamiz, chunki qolishimiz mumkin emas bolalar. Уже. Eng qiziq xususiyatlarim ham qo'yilmagan o'z joyida. Ey, крыса, ketchapdi yana. От души, bolalar, qaranglar, 5 minutlik bo'lib qoldi ya, bolalar. Qaranglar, 5 minutlik video bo'lib qoldi ya. Bu bola yetadi, короче, bugungi. От души. Hozir sizlar bilan Tornado va Azalay bolalar, короче, bolalar, like, obuna bosib qo'yinglar, bolalar. От души, sizlar bilan Azalay bolalar. Keyingi video nima chiqishini yozib qo'ysalar kommentga, o'shandan keyin, bolalar, keyingi video qo'yamiz, bolalar. Давай, от души.